Kobalt'imizda 2024 yıl hali 90 km yurgan ekan, shuni 12800 ga baraka bo'ldi. Xullas do'stlar, bu sotildi. Balki o'zlari 500 dollarga gaz qo'yaman, 200 dollarga qo'yib beraman gaz. 200 dollarga qo'yib beraman. 4-chi paketni 100 talik, 90 talik balonni 200 dollarga qo'yib beraman. Qolgani bonusga. Qolgani bonus. Yaxshi. O'sha zaporobkasi bilan gazini bonus qilib qo'yib beraman. Pravik bilan kraskasiga qanaqa javob berasiz aka buni? Qarang, pravik bilan kraskani любой servisga borib tekshiraversa. O'zini viloyatiga tekshiraman, Toshkentga ham qiziq yo'q. Agar bir joyda minmasa, o'sha aytgan gapimga 1000 dollar o'tib beraman. 1000 dollar o'tib berasiz, gap yo'q mana. Buni bo'lishi qancha aka? 11 ming ya bo'lishi. Yevro bor ekan. Avtomatda bu? Yo'q. Mexanika. Yurgani 55 ming ekan. 55 ming yurgan bo'lsa, mexanika 11,5 ming so'rab turibdi, bo'lishi 11 ming dedi. Narxini 11,5 qilib beramiz. 11,5 qilib beramiz, kelishtiramiz. Yana ham kelishtiramiz. Kelishtiramiz. Gazi ham bor ekan, ha? 4-chi pakalina gazi, chexoli, poliga hamma narsasi bor. 4-chi pakalina, 3-chi pakalina ekan bundan metan. Bundan 3-chi pakalina gazi, 4-ta yumshoq baloni, chexoli, poliga hamma narsasi tayyor. Hamma narsasi tayyor. Oladi mana. Nechtalik gaz balon ekan? 90 ta. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, sizlar bilan har doimgidek men Lazizbek. Do'stlar, bugun haftaning yakshanba kuni biz Toshkent Sergeli mashina bozoridamiz. Do'stlar, bugungi chesomiz 4-avgust sanasi bilan olinayotgan video. Do'stlar, ko'pchilikka shov-shuvga ega bo'lgan rastamoshka ochildi, narxlar qanaqa, narxlar tushdimi degan savollarga bugun javob olasizlar. Do'stlar, hech qanaqa gemni narxi tushmadi, chunki gemga ta'sir qilmadi, narxlar o'sha hozir batafsil ma'lumotga ega bo'lasizlar. Do'stlar, biz Kobalt qatoridamiz, ko'rib turibsizlar. Bugungi video obzorimiz Kobalt'dan bo'ladi, narxlar bilan qo'ldan kelgancha do'stlar sizlarga narxlar bilan tanishtirib o'tib ketamiz. Salom do'stlar, TestBuy'da yangilik. Endi siz TestBuy orqali Rossiyadan O'zbekistonga gaz suvsvetlarga, internet provayderlarga, Uzcard Humo kartalariga pul o'tkazishingiz mumkin va hattoki arzon narxlarda aviabilet sotib olishingiz mumkin. TestBuy ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling. Yaqinlaringizni xursand qiling. Va safaringiz xayrli bo'lsin. Bo'lmasa birinchi Kobalt'imizdan boshlaymiz. 2021 yil 68 ming pravik yo'l bosgan ekan do'stlar. Hozir egasini topib. Aka, sizdanmi bu ham? Kraska qanday kraska buni? Kraska bir tomchi kraska yo'q o'shaga. Top toza. Kraskasi top toza deyapti. O'zi ko'rib turibsa. Hozir akam o'zini chaqirib, batafsil ma'lumotlarni olib ketaveramiz. Salom qismini ham. Pulini endi so'raymiz hozir. Kichik salon qilsam, magnitofonlar, radnoy avtomat, poliklar tashlangan. O'zini radnoy ichiga oldi. Aka, mashinalar taxlayaptimi, nima qilyapti? Yo, bu narx qancha aka? Endi bir vaqtingiz ajratasiz, 10 minut vaqtingizni. 11,5 so'raymiz aka. Shunda taqib olasizmi? Ovozni bo'ldi. Bu narxini 11,5 qilib beramiz. 11,5 qilib beramiz, kelishtiramiz. Yana ham kelishtiramiz. Kelishtiramiz. Gazi ham bor ekan, ha? 4-chi pakalina gazi, chexoli, poliga hamma narsasi bor. Bo'lsa 4-chi pakalina metan gazlar bor. Yurgani qancha edi? 68 ming. 68 ming halol yurgani. Buni endi qancha qilib berasiz? Dangani aytaman, bitta mashina aytaylik. 11200 oxir taqdirda. 11200 a. 11200 gap yo'q. Qancha beramiz, qancha beramiz? Bu mexanika? Bu mexanika. 2021 yil 71 ming yurgan ekan. Do'stlar, mexanika so'ragan. Kraska qanday endi buni? Bunga mashina bitta-ikkita miatinachalari bor, bo'ldi. Mashinaga o'xshagan kichkina miatinadan. Bu tarafiga ham, mana bu tarafiga ham miatinachasi bor. Bunaqa strashni kraska sepilgan udar pudar hech narsa yo'q. Absolyutno hech narsa yo'q. Bunday narsa yo'q. Mana yana Artur borib 23-ta. 23 buni aytmayapti Artur. Reklama. Buni ham 4-chi pakalidan 3-chi pakalina ekan bundan metan. Bunda 3-chi pakalina gazi, 4-ta yumshoq baloni, chexoli, poliga hamma narsasi tayyor. Hamma narsasi tayyor. Oladi mana. Oladi.
bo'ladi mana bu. Nechtalik gaz bo'lar ekan buni? 90 talik. Gaz bo'ladi 90 talik. Zapaskalar joyda. Hamma narsa joyida. Narx qancha endi buni? Buni 10.5 so'rab turibmiz, kelishtirib beramiz. 10.5. Ha, kelishtirib beramiz. 10.5 kami bor. Kelishtirib beramiz. Endi nima deb o'ylaysiz? Bozor qimirladimi yo o'sha-o'shami o'tgan hafta bilan qanday? Endi xudo biladi, xudo xolasa bozori kelsa naqd pul bilan ko'tarilib ketmadi. Naqd pul bilan kelsa kelishtirib beraman, 10 ta variant bor, 10 ta. 10 ta mashina. 10 ta variant bor. Naqd pul bilan kelgan kelishtirib beramiz. Naqd pulga do'stlar, narxidan chotki qilib o'tib beramiz deyshapti. Kilorasi yana qaysi aka sizning? Mana 23imiz bor. 23 mokri, a? Ha. Bo'lsa 23 mokri 20 ming probeg yo'l bosgan ekan avtomat. Chexol, polik, to'rtta yangi balon, hamma narsasi bor. Mashina benzinda hali gaz qo'yilmagan. Benzinda gaz qo'yilmagan. Ichki salon qismini ham mana bitta ko'rsatib o'ramiz. Magnit xollari bor, avtomat. Poliklar tashlangan mana bo'lsa, yaxshi polikdan. Kraska toza bo'lsa kerak-a bu. Bir tomchi mana yo'qmi? 23 bo'lsa, yangi mashina bo'lsa, buni narxini kelishtirib beramiz. Kelgan odamlarga, sizning nomingizdan kelgan odamlarga kelishtiring. Addushi kelishtirib beramiz. Qancha so'rayapsiz buni? 12 ming so'rayapsiz. 12 ming so'rayapsiz. Kelgan odamga chiroyli qilib o'tib beraman. Addushi. Bu qanday? Bu ham sizdan. Bu ham mendan. 2020. Bu ham 21. 21 bo'lsa, probeg qancha edi buni? 55 mingmi? 55 ming yurgan. 55 ming probeg avtomat do'stlar, bu ham benzinda, hali gaz qo'yilmagan. Endi hozir ko'pchilik benzindagi mashinaga qiziqyapti, o'shanaqasidan so'rayapti. Do'stlar, agar gaz qo'yishsam, muammo emas, hamma biladi. 11.5. Hozir 400 dollarga eng zo'ridan bo'lsa bular. Kelishsa, gazini ham o'zimiz qo'yib beraveramiz. Gazini ham qo'yib beraveramiz. Gazini ham qo'yib beraveramiz. Narxini kelishsak bo'ldi, gazini ham o'zimiz qo'yib beraveramiz, deyapti. Balki o'zlari 500 dollarga gaz qo'yaman, 200 dollarga qo'yib beraman gaz. 200 dollarga qo'yib beraman. 4-chi paketda 100 talik, 90 talik balonni 200 dollarga qo'yib beraman. Qolgani bonusga. Qolgani bonus. Gapdi. O'sha zaparovkasi bilan gazini bonus qilib qo'yib beraman ular. Narx qancha ekan endi buni? 11.5 so'rab turibmiz, kami bor. 11.5 so'rab turibsiz, kami bor. Ha. 2021 yomon emas. Bu yil necha yilda? 23 mi? 23 ekan. 16 ming probegda kraska toza. Achish kerak. Mana oynani, oyna oqarib qol, oynani achish kerak birinchi. Kraskalar toza. Narx qancha aka buni endi? Buni 12200 so'rayapmiz. 12200. Kam bor. Bu ham 21 gazi bilan. 2021 gazi bilan bo'lsa, probegini bilasizmi aka buni? Bilaman. Probegini aytaversangiz. 51 minggina yurgan. 51 ming o'ziniki halol. 100%. Galovka ochilmagan, mana kluch ham tegmagan. Hamma narsa ravon holatda. Bu ham benzinda. Bu ham benzinda. Mana gazda. Endi bu probeg bilan kraskasiga qanaqa javob berasiz aka buni? Qarang, probeg bilan kraskani любой servisga borib tekshirursa. O'zini biladi, yo tekshiraman. Toshkentda hech ham qiziqi yo'q. Agar bir joyda minmasa, o'sha aytgan gapimga 1000 dollar o'tib beraman. 1000 dollar o'tib berasiz, gap yo'q mana. Buni yili necha deb palvon? Buni 2018. Yili pastroqdan ham bor ekan. Mexanika bu? Bu mexanika bu. Bu mexanika 2018 probegimiz 112 ming yurgan ekan. Bunda endi kraska bo'lsa kerak, a? Bizning mashinalarda kraska bo'lmaydi. Mana bunda bitta ikkita chaqqa chuqqa bo'lishi mumkin. Bitta kraska bo'lmaydi. Bo'lishi mumkin, bunaqa kraskasi bo'lmaydi. To'rtta yumshoq valoni bor, chexoli bor, poliga bor. 4-chi paketning metani bor. 4-chi paketda metani. Nechta? 98 ta. Ikki salon qismini ham bitta ko'rsatib o'rayik buni. Chexol, polik, magnitofon hamma narsasi bor ekan, a? Mashinada kamchilik yo'q, faqat minish kerak, haydash kerak. Buni qancha qilib beramiz aka endi buni? 9800 so'rayapmiz. 9800. Kelishtirib beramiz. Buni aytganimni sotmaymiz baribir. 9800 kami bor. Ha? Kreditga chiqamiz, yuramiz bankka. Bank yuramiz. Variant ko'p, 20 ta, 15 ta variant. Bankka naqdga so'raganlar ham, bankka yuramiz.
uch xil variant ham bo'lsa bo'ladi. Endi ko'pchilikka naqd tavsiya qilamiz. Xudo xolasa naqdga olsa narxdan o'tib kelishtirib beradi. Shu pul yorib narxi. Qay, yana qaysi mashina bor aka? Mana. Ko'rsatdingmi u? 3 ta 2 ni ko'rsatdik. Endi hozir yana bir 2 ta kirib kelyapti. Ularni bir aylanib ko'rsatib ko'rsatamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Telefon nomerini bitta aytib o'rsangiz oxiriga aka. 90lik 959 8650 ism Dilshod. Dilshod aka. Kurglar sutga ishlaydi. Do'stlar, mana shu nomerga aloqa chiqarsa, ekran pastiga ham chiqarib qo'yamiz nomerlarni. Xudo xolasa, agar mana shu ko'rsatgan, xo'p, 6 tami mashinamizdan qaysi biri yoqsa, bemalol aloqa chiqib olishlaringiz mumkin, do'stlar. Endi balki mana kimgadir to'g'ri kelsa albatta, majbur emas. Shunchaki tavsiya qilib narxlar bilan tanishtirib o'tib ketyapmiz biz. Bo'lmasa sekin davom etaveramiz bo'lsa. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sog'ingiz, sog'ligingiz yaxshimi? Qanaqa mashinangiz bormi aka? Bor, bor aka, 2019 mexanika. 2019 mexanik, ha? 74 ming pravi ekan. Kraskachi aka bundan. Kraskasi toza aka. Tozami? Kraskalar toza. Kelsa, kelib tekshirsa muammo chiqib qolmaydi, xudo xolasa. 100% toza. Bir tomchi kraska. 100% toza do'stlar, mexanika so'raganlarga. Aka, buni necha pul qilib beramiz endi? 10 ming bo'lsa beraman. 10 ming, ha? Do'stlar, bo'lishi 10 ming deyapti. Endi balki ustiga kelib naq pul mana aka akani qo'lini siltab savdo qilsa balki yana yuz o'tib beradi. Telefon nomerlarini qoldiramiz, ichki salonlarni bitta ko'rsatib olaylik birinchisi. Mana do'stlar. Chexol poliklarigacha taqilgan. Mashina orqa ko'rinishi, lekin mashina benzinda ekan, gaz 400 dedimi? Gazi yo'q do'stlar. Telefon nomerlarini ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Mana bozorda aytilishi 10400 do'stlar. Bizning kanalimizga taklif kelishtirib bering deganimizga 10000 qo'ydi, balki undan ham o'tib berish ham mumkin. Telefon nomerlarini ko'rsatib o'tdik. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Aka, bu dartmon bo'lib sizdan emasmi? Bizdan. Bu ham sizdan, ha? 2023 pravi qancha edi aka bu? 21000 yurgan. Metanlarigacha qo'yibdi desa, avtomat 4-chi pakanda metan gazlari bor. Kraskasi 100% toza bu ham? Top toza. Bu ham top toza do'stlar. Mana ichki salon qismi o'zini radnoy chexoli, poliklar tashlangan, monitorlari bor. Arqadan ko'rinishi. Buni necha pul qilib berasiz endi aka? 12 dan o'tadi. Bo'lsa narxini 12 ming dan o'tib beramiz deyapti. Mana telefon nomerlari shu yerda yozilgan. 97lik 737 77 95 raqamiga do'stlar, bemalol aloqaga chiqib o'rasizlar. Agar narxi ma'qul kelsa, savdolashib qolaverasizlar do'stlar. Buni 12 ming kami bor deyapti. Menimcha o'tib bersa kerak. Xo'p. Qo'ysa bo'ladimi aka buni? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? 2019 57 ming pravi yo'l bosgan ekan. 58 ming. Gazi yo'q. Gaz qo'yilmagan o'z bunga. Gaz qo'yilmagan benzinda. Bir qo'l mashina deyapti. Kraskasi? Eshigida bor, mana eshigida pitnosi bor. Mana shu eshigida pitnosi bor, ha? Bunda kraskasi bor. Unaqa strashni bo'lmaganmi aka? Kelib bemalol tekshirtirib olaverasizlar do'stlar. Mana star stoplarigacha qo'yilgan. Richaklar o'zgartirilgan mana o'zini radnoy magnitofonlari. Necha pul aka narxi? Buni 9800 olamiz. 9800 kami bor, ha? Natiga o'tib beramiz. Kami bor bo'lsa 9800 2019 ga. Shu telefon nomerlari yozilgan. Bemalol kerak ma'lumotni olaverasiz. Assalomu alaykum. Kanal otilmoqmi? Lazbik Auto. Do'stlar, agar kimgadir narxlar ma'qul kelgan bo'lsa, aloqaga chiqib yana gaplashaverasa, narxini biz aytib ketyapmiz. Qo'ldan kelgancha arzonroq qilib 2019. Aka, bu ham sizdanmi?
sizlarga yana mexanikami avtomatmi? Mexanika. Qancha so'rayapsiz? 12700 bormi mexanika? 12700. 24. 24. Buni ikkalamaysizlar bormi yo'qmi aka? Unda yo'q a. Bu avtomat bilan bir xil ekanda barcha narxi, a? 24 yo'q de, aka. Ha, mexanika kam a? 24, 23. 23 bor, bez prodek 24 yo'q mana. Lekin kam bozorda. Oxirda ish bo'ldi, o'sha. Bilmadim, oxir kimlardan, aka. Bizda bo'ladi. Do'stlar, 12700 so'ralyapti mexanika. Avtomat ham 12900 shunaqa sotilyapti meni bilsa. Narxiga qiziq bo'lsa, telefon nomerlarni qoldirib ketamiz, aloqaga chiqib ko'rasiz, mexanika so'raganlar. Endi aka 12700 degan bilan unga sotmaydi, narxidan o'tib beradi, kelaverasiz. 97li 333 22 95 raqamiga do'stlar aloqaga chiqib ko'rasiz. Mening nomerimni beraman. 90 00 40 40. Bunisa? Ha. 90 do'stlar, mana ko'rsatib beramiz. 90lik 002 40 04 raqamiga aloqaga chiqasiz, agar mabodo mexanika bespravik kerak deganlarga. Xullas. Bu kimdan ekan 20? 2020 do'stlar, 11500 ga. Qo'ysak bo'ladimi aka? Sizdanmi? Assalomu alaykum. Buni bo'lishi qancha aka? 11. 11000 ya bo'lish. Yevro variantda bu, eksport. Avtomatda bu? Yo'q, mexanika. Yurgani 55000 ga. 55000 yurgan bo'lsa, mexanika 11500 so'rab turibdi, bo'lishi 11000 dedi. Ko'rib turibsizlar, mana Ravon ekspertning variantiga chiqarilgan deyapti. Kraskalar toza, agar kimgadir qiziq bo'lsa, ma'qul bo'lsa, desa telefon nomerlarini aytib o'tib ketaman. 90li 069 48 70 raqamiga do'stlar aloqaga chiqib ko'rasizlar.